Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Urganchdan Peterburgga uchayotgan samolyot majburiy qo'nishni amalga oshirdi. Bugun 12-fevral kuni Urganch Peterburg reysini amalga oshirayotgan O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi samolyoti bortidagi yo'lovchilardan biri o'zini yomon his qilish tufayli Samarada majburiy qo'nishni amalga oshirgan. Ma'lum qilinishicha, bortida bo'lgan 60 yoshli O'zbekistonlik fuqaroning sog'ligi yomonlashgani sabab samolyot majburiy qo'ndirilgan. Sankt-Peterburgga operatsiya uchun uchib ketayotgan fuqaroning qon bosimi pasayib ketgan. Kurumoshda bemorga tezkor tibbiy yordam ko'rsatilgan. Bu haqda aviakompaniya rasmiy saytida xabar qilingan. A320 layneri mahalliy vaqt bilan 10:34 da Kurumoch aeroportiga qo'ngan. Yo'lovchiga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Shifokorlar xulosasiga ko'ra, u kasalxonaga olib ketilgan, deyiladi xabarda. Mahalliy vaqt bilan soat 13:48 da 143 yo'lovchi bilan uchayotgan samolyot Peterburgga parvozni davom ettirgan.